السلام عليكم حرمات ليبيك تي في كوروشلار بغوني اكشام ابر مين اوتس تو ثانيه تنشيل يجر ما وشن شي جادي ميلادي كي مين وان تو قسنشيل وان تشن شي جنوري شو صوت اوزبيك انجل كلان بيك تي ودان من نور الله رحماني سلار يا تقديم اتمان بو يوندان كي نو دولت كشلار اوز تن قوروقچلارنه پيك اپ 90 و رينجر تيپلي موتورلارنين كينده اولب يورا اولمايدلار İçki İşlər Vazirliyinin sözləvçisi Nəcib Donuşka görə bundan bu yon müdafə və İçki İşlər Vazirlikləri və Milli Əmniyyət Küçülərdən boşqa kişilərinin tən qoruqçiləri gə pick-up 90 və rincər tipli mütərlər bozusu gə yürüşgə ruxat berilməydə. Afganistan Vazirliyi tomonidan tarqatilgan xəbərnoma əsosda əmniyyəti orqanlardan boşqa no dəvlət kişilər oğır, qolor, roket, pika və dəhşəkə öz hifazatı üçün işlətilişi mənə qilingan. Javzjon viloyatida bir erkak o'z ayoli bilan birga notanish kishilar tomonidan o'ldirilgan. Javzjon viloyati amniya qo'mondonligining jinoiy jurumlarga qarshi kurash rasmiylariga ko'ra, bu erkak ayoli bilan birga o'qqa tutilib o'ldirilgan. Ular bu to'g'rida tekshiruv davom borligini aytgan. Ammo hozirga qadar bu haqda hech kim ushlab olinmagan. O'tgan 24 soat oqimida afg'on amniyati kuchlari tomonidan 10 amaliyot mamlakatning eng notinch mintaqalarida amalga oshirilgan. Afg'oniston mudofaa vazirligi tomonidan tarqatilgan xabarnomaga ko'ra, ushbu amaliyotlar oqibatida jangarilardan 25 kishi nobud etilib va boshqa 18 nafari tan jarohati olgan. Shuningdek, urushlar oqibatida turuvchilardan 3 kishi afg'on amniyati kuchlari tomonidan ushlab olingan. O'tgan kun bir ehtifol orqali yozuvchi va hamda shoir Said Muhammad Daravgar o'limining 8-chi yili nishonga olingan. Bu yig'in bir qator shoir va yozuvchilar qatnashishi bilan Shibirg'on shahrida o'tkazilgan. Aytilishicha, mazkur yig'inda uni Gulzamin otli kitobi ko'rgazmada qo'yilgan. Ayni holda necha payt oldin Shibirg'on shahrining yozuvchilari davlat rasmiylaridan bu qatlam vaziyati yaxshilanishi uchun tavajjuh qaratilmasligidan shikoyat qilganlar. Isroil harbiy kuchlari Suriya davlatining qo'lga kiritish niyatida bu davlat poytaxti Damashqqa hujum uyushtirgan. Suriya rasmiy xabarligi Sono bir harbiy manbadan naql qilib aytishicha, ushbu hujum Damashq xalqaro havo qo'nolg'asi yaqinidagi anborada yuz bergan. Ammo hozirga qadar Isroil davlati bu borada hech qanday aksil amal ko'rsatmagan. Doish guruhi qarshisida kurashadigan Amerika ittifoq rahbarligining e'lon qilishicha, Suriyadan o'z harbiy kuchlarini chiqarishga boshlagan. Ammo Suriyadan bu 2000 harbiy kuchlar qay zamon butunlay chiqarilishi belli qilinmagan. Amerika jamhur boshlig'i Donald Trump Suriyadan o'z harbiy kuchlarini olib chiqishga uchun olgan qarori bir qator Amerika birlashmasini hayratga solgan. Myanmarda davlat itloqlarini to'plashga ayblanib 7 yil hibsga mahkum qilingan ikki xabarchi qaziyasi qaytadan tekshirilishi bu davlat bosh qoralovchiligi tomonidan rad qilingan. Aytilishicha 22 yoshidagi Uwo Lun va hamda 28 yoshar Kyosui Twisters xabarchilari Rohingya musulmonlari Myanmar harbiy kuchlari tomonidan o'ldirilgani haqida qurshagan xabari uchun 7 yil hibsga mahkum bo'lganlar. Aziz va hurmatli Big TV ko'ruvchilar, bu soat yangiliklar mana shulardan iborat edi. Yana soat o'zbek yangiliklariga qadar xayr, amon qoling.